do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Mana bugun bizning turnirimiz boshlanadigan kuni. Bugun 8 ta komanda kelgan. O'zbekistonning eng kuchli komandalaridan 50 millionli turnir. Birinchi o'ringa 50 million menimcha adashmasam. Hozir ko'ramiz ichkarida nima bo'ladi. Bizda bugun finalgacha o'yin bo'ladi. Ketdimi? Bosamiz. Go. Struggle, hustle. If I stop now, it just won't make sense. You can tell that I didn't expect it. Now everyone wanna be close. Mana bizning komanda o'tirgan joy. Bizlar bilan 10-da Ksyusha. Когда он кто выиграет этот турнир? Ну, я ставлю предик на вас и на геймпой. Типа финал, депо и геймпоинт вот 100%. Ой, тут надо меня повыше. Bo'yi sal pastroq, lekin 10-da. Мы сейчас посмотрим по игре. Короче, o'yinda ko'ramiz kim kuchliligini dotni. Hammaga omad, geympointga ham, depoga omad. Ты за геймпоинт? Пока что за всех. Хочу посмотреть игру. Valla bizda birinchi o'yin tugadi. Belissimo komandasiga qarshi 13-4 nuqta. Endi keyingi unaqamiz kutamiz. Protivnikimizni o'z ko'ramiz. Keyingi protivnik kim bo'ladi? Meni idea bo'ladi. Oladi-da. Meni idea. Og'aylar bugun yutasizlarmi, yutqazasizlarmi? Schwarzkopf. Jalag'anadir, selektor Bitamiz. Botir avrni ishlamoqchi. Botir qarang, sizlar yutasizlarmi deydi. Avrama men. Edit. Unda o'zi buradi deb solos. Ana, skretlar orqasidan jam. Bitta kartka o'ynab, yana 4 soat pererif onasini debsa. Ertalab boshlaganmiz, kechasi bot. Yo, finalda kim o'ynaydi finalda? Finalda. Subyektivni, просто subyektiv. Subyektivniy fikrim finalda Depo bilan Apasni barsi. Chozantov bolalar finalga chiqishga o'ynayapti. Bizga qarshi qaysi komanda bo'ladi? Javani komandasimi yoki Xavachini komandasimi? Game Point yoki Apasni barsiga ko'ramiz hozir. Qanaqa o'yin bo'ladi? Sekin kiraylik. Tak, bot. Mana bu yerda hozir Apasni barsiga Laska Javikola finalga o'yin bo'ldi ularda. Biz уже o'tganmiz finalga. A botda esa Dверь можешь кинуть? Xavachilar o'yini. Ай, дверь. Я окно смотрю. Окно взял. Молик, есть окно? Молик, дает. Окно пикает. Это влог, брат? Да. Тяжко может быть. Тяжко забрал. Смог обновить есть. Тяжко. Ай, еще один. Закрыть обохти. Давай. Тяжки нету. Окно нет. Смог дверь можно дать, Бахти! Не надо, сейчас подожди. Хорош. Лосавиком был, с Ляповым. Окно возьми себе. Спасибо, скажи команде, ты гандон, блядь. Буду орать за команду. Найс, молодцы. Shu o'yin yutganimizdan keyin grand finalga yo'llanmani qo'lga kiritdik. Ratsa bo'ladi. Yaxshi o'yin bo'ldi. O'zimni yaxshi ko'rsatdim o'yinda. Hammaga rahmat. Toshkentda ko'rishguncha. Bolalar, bugun mana grand final Toshkent City'da Gamepointga qarshi. Ko'ramiz hozir ichkarida qanaqa atmosfera. Bilmadim, sal mandraj bo'lyapti, lekin o'tib ketadi. Boshida shunaqa bo'ladi. Komanda bilan team talk bo'lyapti hozir. Короче, aytib, sen B'ga borasan, sen A'ga borasan. Как ощущение, есть волнение на лане? Zero pressure, zero fucking pressure, guys. Какая сейчас карта, Мираж? Че, какой предик на эту карту по счету? По счету не знаю, просто ожидаем красивой игры и все. Никакого прессора, просто катаем. Ты докушаешь, да, и скажешь мне пару слов вообще. Как это, переживаешь? На лане? Нет уже. Нету? Колану сыграл на сцене. Че, какой предикт у тебя на вторую карту? А что, кстати, на первой карте было? На первой карте случилось то, что мы проиграли очень важный раунд, когда мы проиграли против диглов, не закрепилась экономика. Поэтому мы отдали много за КТ, а за теров уже поначалу было хорошо, и потом начали не доигрывать раунды, но все же закрыли. Закрыли с каким счетом? А? С каким счетом? 13-11. Ham viktorina o'yinlari bor. Shunchaki o'yinda Руся, bemalol bepulga как ощущение на лане? mumkin bo'ladi. Волнительно? Нет? На уверенности? Zalimizni orqa taraflarida PlayStation hamda Sony'larda ham o'ynashlari mumkin Шокс, bo'ladi. как ощущение на лане? Атмосфера как тебе?
Переживания есть? Нет? Вроде таких ботов нет. Короче, bolalar, boshlanyapti. Bu yerda o'zimizni kutyapmiz. Какие предикты у тебя на вторую карту? 13-10? 13-6. Это наш пик? Мираж, да? Ехала, пацаны. Qaytib o'tganingizdik va hujum boshlandi. Birgalikda yomon tez hujum qilmoqda versiyadan ajoyib yunusimiz bor. Botis ko'p turgan botir shot rasmiy qilmoqda. Srazo Findan rasmiyan va 3 Bugs Bunny srazo yo'q qilmoqda. Botis hozir yuz bo'lar ekan. Bugs Bunny ikkinchi minus. Bakasi to'xtatib hozir Vetvi 2-2 vaziyatda qolmoqda. Qanaqa o'yin bo'ladi? Vetvi bilan birgalikda hozir Frog qolgan va Fin bilan esa Schwarzkopf. Ikkita opening bor va ikkita riflerlar. Nima bo'lar ekan bu? Botis ajoyib minus Frog amalga oshirdi va Schwarzkopf 2-2 bir vaziyatda. Oxirgi raundga o'xshamoqda hozir va 2-1 vaziyatni nima qilib beradi endi bu yerda. Schwarzkopfda imkon bor. Imkon bor. Hozir ikkita uchala o'yinchimizni hozir adrenalini oshib ketgan. Qani nima qilib berar ekan bu yerda? Maksimal darajada depo jamoasi o'zini ko'rsatishga harakat qilmayapti. Botti esa bot. Voy ajib ish bor lekin afsus depo jamoasi Botti esa hozir g'alaba qozonmoqda 2-0 hisobi bo'ldi. Твой предикт исполнился? Ну это сработал хотя бы. Руся, кулачок. Давай. Давай кулачок. Батя, башаринги чуть-чуть Дай. наджали. Аси. На. А, руку пожмите потом. За окном просто вторая пуля в тело попала бы. Так, yutdik bolalar. 2-0. Не, ну вы, конечно, пизда торопились на Б, бля, я в ахуе. Emotsiyalar zo'r, mana shuncha odam ko'rdi o'yinni. Bolalar biz grand finalda yutdik. Ana endi esa nagраждение matsa bo'ladi O'zbekistonda top 1 bo'lish. Boshqacha o'yin ekan. Do'stim Xavachi yutqizdi. Lekin hammasi yaxshi. Уже mana ko'rib turgan archalar, уже короче bu yog'i yangi yil. Уже keyingi yilga yanada ko'proq nima desa bo'ladi. Planlarni, orzularni qo'yish kerak va shunga intilish kerak. Hammaga rahmat shu joyga chiqarganlar uchun. Ya'ni endi hozir nagраждение bo'ladi. Anta esa BMW ketyapti, ko'rinadimi bilmayman. Короче, ko'rmadi, lekin atmosfera bomba Toshkentda. Counter Strike yo'nalishi bo'yicha birinchi o'rin Depo jamoasiga nasib etgan. Depo jamoasi marhamatlarini taklif qilamiz sahnamizga va turnirimiz g'oliblari uchun ham 10 million so'mlik sertifikatlar taqdim etiladi. Galnaxu. Yeba. Depo jamoasini tabriklaymiz. Ana bo'ldi, ana. Birozgina o'zgartirish kirgizildi. Men nazarimda birozgina emas, 40 millionga farqlanadigan o'zgartirish kirgizildi. Chunki Counter Strike yo'nalishi bo'yicha birinchi o'rinni egallagan jamoamiz Depo jamoasiga 50 million so'mlik sertifikat taqdim etilmoqda va esdalik kubogi. Kubak. Bolalar, qani o'rtaga. Qani birgalikda ishalaring. 1. Давайте. Ishalaring. 3. Поднимай. Кубок Адаз. Ну-ка, Голубцы, давай. Да, чё, как тебе ощущения от турнира, да? В целом, ты ожидал, что первое место займете? Конечно, само собой. Больше всего радует призовой фонд за первое место. Остальное по дефу все. Ты считаешь, достойный, да, его сделали? Турнир? Ну, Турнир, призовой фонд, турнир. Призовой фонд, да. А турнир, то, что выключили свет, делали долго, это, конечно, разочаровало. Короче, Ruslan aka, nima brat? Qanaqa bo'ldi turnir jalab? Четкий турнир был. Yoqdimi? А, ёпта. Zaybis. Что там? Охуенчик турик, самый лучший. Самый приут, который только был. Хамачи, не слышу, блядь, не слышу. Что qilma deysan? Самый легкий турнир в моей жизни. У тебя этих турниров не так много было, блядь. Короче, e'tibor beringizlar, to'pir oldik. Hammaga rahmat. Videoni ko'rganlar uchun like bosib qo'yinglar.
Abdusha rahmat, ko'rishguncha.